Wow, Unive endi Buxoroda. Rangini qarang, rangi yomonidan lekin. Oh, salon qismichi. Lamborghini bo'lyapti, ha? Mana. Oh, oh. Panorama lyuk. Salon qismi juda ham ixcham ishlangan. Buxoroda endi filiali ochildi. Xohlagan mashinani olib ketaverasiz. Xohlasangiz, mana bunisidan. Mana. Telefon nomerlarini pastda qo'yamiz. Telefon qilib, tez telefon qilib, aniq qilib olaverasiz. Lekin Viber juda ham ko'p kelgan. Qancha buni narx? 300 million so'mdan boshlanadi. 300 million so'mdan boshlanadi. Ha, bunisi Bunisi 329 million. 319 million 900. 319 million 900 ming so'm. Manzil qayerda? Eng qizig'i bu bagajxona juda ham kattaligini ko'rasiz. Qoyila mana. Bemalol tartib bo'lishi mumkin. Bunaqasidan ham bor. Manzilimiz Buxoro Karvon bozoridan to'g'ri Guliston Mosga bormasdan o'ng qo'lda ana Changan avtomashina salon. Wow. Tez telefon qilib shu mashinani egasi bo'ling, sog' bo'ling. Odamlar kelib o'rab olgan, qiziqib, yangilik qanaqa ekan deb.